f qiymatlar jadvali quyida berilgan chiziqli funksiyadir mana x ning qiymatlari o'zgarganida funksiyaning qiymatlari qanday bo'lish jadvali berilgan qaysi grafiklar F dan tezroq o'suvchi funksiyalarni tasvirlaydi buning uchun biz avval f funksiyaning o'sish tezligini yoki mana bu yerda chiziqli funksiya deb berilgan f chiziqli funksiyaning burchak koeffitsientini topishimiz kerak bo'ladi x ning qiymati bittaga ortgan mana mana bu oraliq delta x delta x teng 1 ni bildiradi x xning qiymati bittaga ortganida f fning qiymati yoki y igrikning qiymati deyishimiz ham mumkin mana bunday olamiz endi avvalgi safar delta y deb aytgan edik y o'qiga mos kelgani uchun bu darsimizda delta f dedim farqi yo'q minus to'rtgacha ortgan minus 9 dan. demak funksiya qiymatining o'sish qiymat ham 5 ga teng bo'ladi keyingi oraliqni tekshirishimiz mumkin x ning qiymati yana bittaga ortdi bu yerda minus 1 ga o'zgardi funksiyaning qiymati demak bu yerda ham delta f plus 5 ga teng ekan endi o'sish tezligini ya'ni funksiyaning o'rtacha o'sish ko'rsatkichi yoki o'sish tezligi boshqacha yani qilib aytganda chiziqli funksiyaning burchak koeffitsiyentini topamiz delta f taqsim delta x orqali delta f qaysi oraliqni hisoblamaylik bir xil bo'ladi plyus beshni birga bo'lamiz 5 ga teng xohlasak mana bu birdan gacha bo'lgan oraliqni ham olishimiz mumkin birdan gacha bo'lgan oraliqda delta x 2 ga teng ya'ni x ning qiymati birdan gacha ortyapti funksiyaning qiymati esa minus 1 gacha ortyapti bu degani delta f teng minus to'qqizdan birgacha ortgan bo'lsa demak funksiyaning qiymati o'ntaga ortgan o'nni ikkiga bo'lganimizda ham baribir beshga teng bo'lar edi endi biz javoblarda berilgan mana bu to'rtta chiziqli funksiyaning burchak koeffitsientlarini ya'ni ularning o'sish tezliklarini topamiz va qaysi biri f funksiyaning o'sish tezligidan ya'ni burchak koeffitsiyenti f ning burchak koeffitsiyentidan kattaroq ekanini topamiz mana bu yerga f deb yozib qo'ydim a javobga qarasak bu yerda bu shundoq ham chiqib ketadi sababi bu yerda chiziqli funksiyamiz kamayuvchi funksiya bo'lyapti uning burchak koeffitsiyenti manfiy bu yerda esa burchak koeffitsient musbat ya'ni x o'qi bo'yicha bir birlik surilganimizda y o'qi bo'yicha besh birlik yuqoriga ko'tarilishimiz kerakligini bildiradi mana bu bu yerda esa a variantdagi chizmada x o'qi bo'yicha o'ng tarafga bir birlik yurganimizda funksiya pastga qarab ketyapti necha birlik pastga tushishi muhim emas u kamayuvchi funksiyani bildiryapti shuning uchun bu chiqib ketadi endi ikkinchisi ya'ni mana bu b variantdagi grafikni ko'ramiz mana bu nuqtadan boshlanyapti grafik deb qarasak yoki mana shu nuqtadan o'tyapti deb x o'qi bo'yicha bir birlik o'ng tarafga surilganimizda funksiyaning grafigi y o'qi bo'yicha bir ikki uch to'rt va mana aniq mana bu yerda besh birlik yuqoriga ko'tarilibdi mana bunday chizib qo'yamiz demak bu funksiyada hozir burchak koeffitsient ya'ni k boshqacha qilib aytganda delta y taqsim delta x aynan beshga teng ekan demak mana bunday yozib qo'yaman k b funksiyaning burchak koeffitsiyenti ya'ni o'sish tezligi beshga teng ekan xuddi f niki kabi endi s funksiyani tekshiramiz s funksiyada deylik bizning grafigimiz mana bu nuqtadan o'tgan deb ya'ni ksi va igrii aniq bo'lgan bir nuqtani olyapman butun son bo'lgan shunda x o'qi bo'yicha 1 bir 1lik surilganimizda y o'qi bo'yicha 1 2 3 4 5 6 7 va mana bu yerda 8 ga teng aniq qiymatni oladigan bo'lsak shunda s funksiya uchun uning burchak koeffitsiyenti ya'ni o'sish tezligi k teng delta y taqsim delta x bu 8 taqsim 1 degani yoki 8 ning o'ziga teng demak s funksiyaning o'sish tezligi 8 ga teng ekan f funksiyaning o'sish tezligidan katta b funksiyaniki teng shuning uchun bu ham bizga to'g'ri kelmaydi buni ham olib tashlaymiz s funksiyaniki esa to'g'ri ekan d funksiyaning grafigini ham tahlil qilib ko'ramiz mana bu nuqtadan o'tgan deb hisoblasak x o'qi bo'yicha bir 1 birlik surilamiz shunda y o'qi bo'yicha 1, 2, 3 va uch yarim birlik yuqoriga ko'tarilgan ekan k teng uch yarimga demak qaysi grafiklar F te, dan tezroq o'suvchi funksiyalarni ifodalaydi degan savolga javob mana bu s variantda berilgan funksiyaning grafigi bizning mana bu f funksiyamizdan tezroq o'suvchi ekan